Assalomu alaykum. Katta inspektor kapitan To'laganov. Hurmatli haydovchi, siz bilan bo'layotgan muloqotingiz bo'lgan kameraga yozib olinmoqda. Avtologa o'z tegishli hujjatlarni tekshirish uchun taqdim qilishingizni so'rayman. On 19-17-ga. Komandir, minib qoling. Botta inspektor mayori So'q, hurmatli haydovchi, iltimos transport vositasidan tushasiz. Tinchlikmi, nima bo'ldi? Maxsus moslamamizda qidiruvdaligingiz ma'lum bo'yapti, yaqinroq tuman ichki ishlar bo'limiga borib, qolgan holat bo'yicha aniqlik kiritib yetkazasiz. Nima sababdan? Borganda bilasiz.